yes, Savi. Islom dini paydo bo'lgandan so'ng, uning doirasida Qur'on va hadis ahkomiga mos ravishda paydo bo'lgan tasavvufiy ta'limotlar Movarounnahrda ham keng tarqala boshladi. Tasavvuf Yaqin va O'rta Sharq xalqlarining ma'naviy hayot tarixidagi eng murakkab, o'zaro ziddiyatlarga to'lib toshgan va muhim hodisalardan biri bo'lib, uning uchun tark dunyochilik, bu dunyo boyliklaridan va nozu ne'matlardan voz kechish, Alloh vasliga yetmak uchun pok, halol, o'z mehnati ila yashash, ixtiyoriy ravishdagi faqrlik xarakterli xususiyatlardan hisoblangan. Markaziy Osiyoda tasavvufiy ta'limotlarning paydo bo'lishi Yusuf Hamadoniy nomi bilan bog'liqdir. Yusuf Hamadoniy Marv va Buxoroda xonaqo va madrasa qurdirib, ko'plab turkiygo'y, forsiygo'y shogirdlar tayyorladi. Buxorodagi shogirdlari orasidan Hasan Andoqiy, Abdullo Baraqiy, Ahmad Yassaviy va Abduxoliq G'ijduvoniy alohida ajralib turadi. Keyinroq bu to'rt iste'dodli shogird Hamadoniy maktabini muvaffaqiyat bilan davom ettiradilar. Yassaviya, Naqshbandiya tariqatlari Hamadoniy ta'limoti asosida shakllandi. Markaziy Osiyoda paydo bo'lgan ilk tasavvufiy tariqatning asoschisi Hoji Ahmad Yassaviy 1041-yilda Sayramda Shayx Ibrohim oilasida dunyoga kelgan. Uning vafot etgan vaqti ko'pgina qo'l yozma manbalarda Hijriy 562, Milodiy 1166 yoki 67-yil deb yozilgan. Ahmad yoshligidan onasidan, so'ng otasidan ajraladi. Uni bobosi Arslonbob tarbiyalab voyaga yetkazadi. Ahmad dastlabki ta'limotni Yassida mashhur olim Shahobiddin Isfijobiydan oladi. So'ngra bobosi Arslonbob ko'rsatmasi bilan Buxoroga borib, Yusuf Hamadoniydan ta'lim ola boshlaydi. Ahmad Yassaviyning o'zi ustoz Yusuf Hamadoniyning huzuriga 23 yoshda
Bandu nasihatlarini bajo keltirmoq shart. 10. Murid Xudo visoli uchun o'z shayxi yo'lida butun mol va jonini nisor etmoqqa tayyor turishi. Uning do'stiga do'st, dushmaniga dushman bo'lib yashamog'i shart. Yassaviy tariqatining barcha aqidalari Ahmad Yassaviyning asosiy asari bo'lmoq, Hikmatda mufassal bayon etilgan. Turkiy zabon she'riyatining ajoyib namunasi bo'lgan, keyingi davrlardagi turkiy adabiyotga katta ta'sir ko'rsatgan Hikmat asarida Yassaviy ta'limotidagi poklik, halollik, to'g'rilik, mehr-shafqat, o'z qo'l kuchi, peshona teri va halol mehnati bilan kun kechirish, Alloh taolo visoliga yetishish yo'lida insonni botinan va zohiran har tomonlama takomillashtirish kabi umum insoniy qadriyatlar ifoda etilgan. Bag'dodda 922-yilning 22-mart kuni riyokor shayxlar va muttasib ulamolar tomonidan xudosizlikda ayblanib, dorga osilgan. So'ngra qo'l oyoqlari kesilib, tanasi kuydirilib, daryoga tashlangan mashhur mutassaffuf olim Mansur Xallojni Yassaviy bir talay she'rlarida chuqur hurmat bilan tilga oladi. Yassaviy ham o'zining piri buzrukvori Shayx Yusuf Hamadoniga o'xshab, mol dunyo to'plashga mutlaqo qiziqmaganligini, kambag'alparvar va g'aribparvar bo'lib yashaganligini uning ba'zi bir hikmatlaridan ham bilsa bo'ladi. Mol dunyoga, boylikka va davlat orttirishga mukkasidan ketgan xasis va ochofat kishilarni Yassaviy beayov tanqid qiladi. Beshak biling bu dunyo, barcha xalqdan otaro. Ishon mag'il molinga, bir kun qo'ldan ketaro. Ota, ano, qarindosh, qayon ketdi fikr qil. To'rt oyoqli chobin ot, bir kun senga yetaro. Dar haqiqat, Hoji Ahmad Yassaviy Markaziy Osiyodagi ilk tasavvufiy tariqat Yassaviyaning asoschisi nafaqat Xuroson va Mavarounnahr, balki turkizabon xalqlarining ma'naviy tarixida keng ma'lum bo'lgan mutasavvuf donishmand, insonparvar shoir hisoblanadi.